DXN Linji EU Coffee 3tasi birda. EU qahvasi shakar, yog'siz sut, tongat ali, sof arabika qahvasi aralashmasidan iborat. Bu ichimlik jinsiy quvvat va jinsiy maylni oshiradi. Jinsiy hayotni yana ham maroqli bo'lishini ta'minlaydi. Tanani tetiklashtiradi, fikrni tiniqlashtiradi. Yana charchoqni yo'qotadi, to'qlik hissini beradi. Qon bosimini ko'taradi. Magnit bo'ronlarining salbiy ta'sirini kamaytiradi. Immunitetni oshiradi va o'smalarga qarshi kurashadi. Qonda qand miqdorining balansini ushlaydi. Organizmdan zaharlarni chiqaradi. Allergiyaga qarshi kurashadi. Qondagi xolesterin miqdorini kamaytiradi. Erkin radikallardan tozalaydi. Bundan tashqari, farzand ko'ra olmayotgan yosh juftliklarga ham tavsiya etiladi. DXN Linji EU Coffee 3tasi birda. Har bir tomchisida quvvat va shifo mujassam.